Hammaga salom do'stlar. Bugungi videorolikimizda sizlar bilan qanday qilib saytlarni surfing qilish orqali pul ishlashni ko'rib chiqamiz. Unday bo'lsa, videomizni boshlaymiz. Do'stlar, birinchi navbatda bizga aynan mana shu IP Web Source degan ilova kerak bo'ladi. Bu ilovani silkasini kommentariyadan topishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Ilovani yuklab olamiz va ochish tugmachasini ustiga bosamiz. Va do'stlar, sizlarda ham yuklab olganingizdan so'ng aynan mana shunaqangi oyna ochiladi. Bu yerda agarda siz ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, logoningizni va parolingizni yozib, ro'yxatdan o'tib ilovaga kirib olishingiz mumkin bo'ladi. Undan oldin esa, agarda siz ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, ya'ni pul ishlashni boshlashingiz uchun bu yerda Let's get it started degan tugmachani ustiga bosamiz va bu yerda registratsiyadan o'tish uchun login, email va 2 marta parol yozishimiz kerak bo'ladi yoki mana bu yerda pastdagi ro'yxatdan o'tish bir necha xil yo'llari bor. Aynan mana shu Google, Telegram yoki boshqa yo'llar orqali ro'yxatdan o'tib olishimiz mumkin bo'ladi. Biz esa hozir o'zimizning akkauntimizga kirib olamiz. Ro'yxatdan o'tib olganingizdan so'ng xuddi shunaqa oynalar ochiladi va bu oynalarda pul ishlashimiz va chiqarib olishimiz uchun bor yo'g'i ikkita menu kerak bo'ladi. Birinchisi bu earn bo'limi, ikkinchisi bu yerda balans bo'limi. Bu yerda ishlagan summalarimiz ko'rinib turadi va mana shu balans bo'limidan biz pullarimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Kelinglar, undan oldin esa qanday qilib bu ilovada pul ishlashni ko'rib chiqamiz. Earn degan tugmani ustiga bosamiz va bizda aynan mana shunaqangi oyna ochiladi va bu yerda nima qilishimiz kerakligi aytib o'tilgan, ya'ni tushuntirib beraman. Ya'ni bu shunaqangi ilovaki shunaqa ishlaydiki, ya'ni bu ilovaga turli xil saytlar reklama beradi va mana shunaqangi reklamni timeri ketishni boshlaydi va biz ma'lum bir vaqt kutib turamiz va bizga mana bu yerda ko'rsatilgan summasi to'lab beriladi qanchadir vaqt ichida. Va mana bu yerda step degan joyi bor, ya'ni qadamlari. Ya'ni necha qadam ekanligi bu yerda ko'rsatiladi. Bu yerda hozir oson vazifa berildi, ya'ni bitta qadamli vazifa berildi. Ya'ni shunaqa vazifalar borki, ya'ni 5 ta qadam va 10 ta qadamdan iborat bo'lgan vazifalar ham bor va mana bu yerda vazifa uchun berilgan vaqt. Mana bu yerda esa skip degan bo'limi bor. Biz bu vazifani o'tkazib yuborishimiz va yangi vazifani bajarishimiz mumkin bo'ladi. Vaqt tugagandan so'ng mana bu yerda confirm execution degan tugma paydo bo'ladi. Va shuni ustiga bosamiz. Va mana bu yerda reCAPTCHA degan robot emasligimizni isbotlash uchun beriladigan savollar chiqadi. Hozir shularga javob beramiz. Piyodalar o'tish yo'lakchasini belgilaymiz. Bo'ldi. Va ko'rib turganingiz mumkin, ya'ni ishlab topildi. Ya'ni bizning balansimizga qo'shildi va 0.085 rubl bizning balansimizga qo'shildi. Va mana bu yerda ko'rib turganingizdek, sizga aytdim boya yuqorida qadamlari bo'ladi deb. Aynan mana shu qadam hozir 2 qadamdan iborat vazifa bo'ldi. Va ko'rib turganingizdek timer tugaydi va biz ikkinchi qadamga o'tamiz. Nima qilish kerak ekanligini sizga tushuntirib beraman. Va mana bu yerda vaqt tugashi bilan bizga aytdiki, postdagi havolani ustiga bosing degan. Ya'ni pastroqqa tushasiz va xuddi shunaqa mana dron.ru xuddi mana shunaqangi postning ustiga yoki sizda bu yerda aytishi mumkin, reklama bannerining ustiga bosishni yoki sizni nima qilish kerak ekanligini sizga aytib turadi. Ko'rib turganingiz mumkin, avtomobillarni sotish uchun har qanaqa e'lonni ustiga bosing. Pastroqqa tushasiz va bu yerda xohlagan bir e'lonni ustiga bosishimiz kerak bo'ladi. Xullas do'stlar, bu ham aytib o'tganimdek reklama hisoblanadi. Ya'ni turli xil saytlar o'zlarini reklama qilish orqali pul ishlashadi va mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, confirm execution degan tugma ochildi. Mana shu tugmani ustiga bosamiz va ishlagan pullarimizni yana bir bor balansimizga o'tkazib olamiz. Do'stlar, juda ham oson, ya'ni biz saytlarni tomosha qilamiz, ya'ni surfing qilamiz va
bizga pullarni to'lab beraverishadi. Do'stlar, menimcha tushundingiz degan umiddaman. Sizlarga qanday qilib pul chiqarishni ko'rsata qolaman. Orqaga tugmachasini 2 marta bosamiz asosiy menyuga o'tish uchun. Mana ko'rib turganingizdek bu yerda balans degan tugmachani ustiga bosamiz. Va bu yerda shunaqangi oynalar ochiladi. Ya'ni siz avvaldan payer hamyoningizni yoki boshqa bir pul chiqarib olish metodini qo'shib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni men avval boshqa hamyonimni qo'shib qo'ygan edim va hozir tanlashim va summani yozishimni so'ramoqda. Qanday qilib hamyon qo'shishdan oldin bu yerda shunaqangi minimalkalar bor, ya'ni ko'rishib chiqish, tanishib chiqishingiz mumkin bo'ladi. WebMoney uchun 3 rubl, Payer uchun 10 rubl va boshqa turli xil mobilniy operatorlar, ya'ni telefon raqami uchun 3 rubldan chiqarib olishimiz. Visa Mastercard uchun 150 rubl, Litecoin va USDT uchun 1000 rubldan oshiq summani chiqarib olishimiz mumkin ekanligi aytilgan. Xo'sh do'stlar, Добавить kошелек tugmachasini ustiga bosamiz hamyon qo'shish uchun va bu yerdan bor hamyoningizni qo'shib qo'yasiz. Mana bu yerga yozasiz, hamyonni yozasiz va hamyonni yozganingizda sizdan akkauntingizni, ya'ni ro'yxatdan o'tgan emailingizni aktivatsiya qilib qo'yishni, ya'ni aktivni qilib qo'yishingizni so'raydi va aktivni qilib qo'yasiz, ya'ni emailingizga havola yuborishadi. Shu havolani ustiga bosasiz va o'sha yerda yana o'sha yerdan shunaqangi bir oyna ochiladi va ilovaga qaytishingiz mumkin bo'ladi. Ilovaga qaytganingizdan so'ng sizning akkauntingiz aktivatsiya bo'ladi. Va do'stlar, men bu yerda ko'rib turganingizdek hamyonimni yozib qo'yganman mana bu yerda va pastida boshqa hamyon turibdi. Ya'ni men bu ilova haqida kecha ham video olishga harakat qilgan edim, ammo boshqa hamyonni ulab qo'yganim uchun hamyonimni raqamini almashtirdim va almashtirganimdan uchun, ya'ni pullarimni chiqarib olish uchun hamyonimni raqamini almashtirgan edim va meni pullarimni chiqarib olish uchun 10 kundan ziyod vaqt ketishini 10-aprel kuni mana ko'rishingiz mumkin. 10.04.2025 10-aprel kuni, ya'ni ertaga pullarimni chiqarib olishim mumkin bo'ladi. Undan oldin esa sizlarga shunchaki qanday qilib hamyon ulashni tushuntirib o'tdim. Mana bu yerda ulagan hamyoningiz ko'rinib turadi va mana bu yerda rubl yoki dollar yoki yevroni tanlaysiz. Albatta o'zingizga qulay bo'lgan valyutani tanlaysiz. Masalan, pullaringizni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni rublni ustiga bosasiz va bu yerdan chiqarib oladigan summangizni, masalan 13 rublni yozasiz va вывести всё degan tugmani ustiga bosasiz va pullaringizni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Menda esa hozir bunday imkoniyat yo'q, chunki hamyonimni raqamini almashtirdim va qachonki, ya'ni hamyonimni raqami almashgandan so'ng pullarni chiqaraman albatta. Ungacha do'stlar, hammangizga xayr, sog' salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.